assalomu alaykum mening jajji bolajonim masofada o'qitish darsiga tayyormisiz unday bo'lsa bugungi darsimizni boshlaymiz biz tartibli sanoq mavzusi bilan tanishamiz bugun darsda siz narsalarning tartibli sanogini va ularning tartib raqamlarini aniqlashni bilib olasiz qani bolajonim birdan o'ngacha sanab beringchi barakalla aqilligim o'tilganlarni yaxshi o'zlashtiribsiz qani bolajonim kutubxona qayer ekanini bilasizmi juda to'g'ri kutubxona maktabda bo'ladi uxonada kitoblar bo'ladimi to'g'ri barakalla bolajonim kutubxonada kitoblar bo'lar ekan a endi esa birinchi rasmga qarang dono nechta kitob oldi to'g'ri dana bir de kitap aldı. Pestten çep resimde dana niçinci kitabını aldı. Doğru dana çepten beşinci kitabını aldı. tartib bilan bunday sanang birinchi ikkinchi uchinchi to'rtinchi beshinchi oltinchi yettinchi sakkizinchi to'qqizinchi o'ninchi endi esa bolajonim keyingi topshiriqqa o'tamiz rasmda nimani ko'rib turibsiz barakalla masxarabozlar masxarabozlarni qayerda ko'rgansiz to'g'ri sirklarda ko'rgan ekansizlar endi bolajonim rasmni diqqat bilan kuzatib mening savolimga javob bering masxarabozlardan qaysi biri o'ngdan uchinchi bo'lib turibdi tagidagi ismlarni o'qing judayam to'g'ri tom degan ism turgan ekan ikkinchi savolim bom chapdan sanaganda nechinchi bo'lib turibdi tü? barakalla chapdan sanaganda bom ikkinchi bo'lib turibdi vili tü. o'ngdan sanaganda nechinchi bo'lib turibdi barakalla vili o'ngdan sanaganda 5-chi bo'lib turibdi chapdan 7-chi bo'lib kim turibdi barakalla chapdan 7-chi bo'lib tim turibdi o'ngdan o'ninchi masxarabozni ayting barakalla o'ngdan o'ninchi masxaraboz bim chapdan sanaganda u nechinchi bo'ladi barakalla chapdan sanaganda u birinchi bo'ladi keyingi topshiriqqa qarang va javob bering binoning qavatlarini tartib bilan sanang barakalla birinchi ikkinchi uchinchi to'rtinchi beshinchi oltinchi yettinchi sakkizinchi to'qqizinchi o'ninchi qavatlar gitara chalayotgan qizcha nechanchi qavatda yashaydi qaranglarchi to'g'ri gitara chalayotgan qizcha oltinchi qavatda yashaydi yuqorigi qavat sanoqda nechinchi bo'ladi to'g'ri yuqorigi qavat sanoqda o'ninchi bo'ladi qaysi qavatlarda bolalar Tev televizor ko'rishmoqda to'g'ri birinchi va o'ninchi qavatlarda televizor ko'rishmoqda barakalla aqlligim qani bolajonim o'ylaning odamlar yana qayerlarda tartib bilan sanashdan foydalanadilar javobingizni ustozingizga yuboring barakalla bolajonlar bugungi darsimizni tushundingizmi tushungan bo'lsangiz o'zingizni o'zingiz baholang agar bugungi dars sizga yoqqan bo'lsa bosh barmog'ingizni ko'tarib qo'ying bolajonlar bugungi matematika darsimiz shu bilan tamom bo'ldi kelasi darsda uchrashguncha sog'